Assalomu alaykum akalar, ukalar. 1.5 pechkamiz. Elektron varianti. Oldi orqasi 4 bo'ladi, yonboshi 2,5 bo'ladi. O'txonasi 4lik bo'ladi. O'txona deganimiz mana shu yerda 4lik bo'ladi. Oldi orqasi 4lik bo'ladi. Yonboshi 2,5 bo'ladi. Bo'yi 1.5 bo'ladi. Hammasi yangi listdan ishlatilgan. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar akalar. Yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Kraskalarni ham sepib beramiz aka. 1200 gradusli kraskalardan. Bularimizni narxi komplekt 1 100 000 qilib beryapmiz. 1.30lik pechkamiz. Oldi orqasi 4lik bo'ladi, yonboshi 2,5 bo'ladi. Yonbosh deganimiz endi mana yonboshi. Akalar, mana shu mana yonboshi oladi. Mana oldi chiqqan tumshuq hamma yoqi 4lik bo'ladi. Референка variantimiz kraskalangan. Bularimiz narxi 1 650 000 qilib beryapmiz. Komplekt truba cho'yan kraskalar ichida akalar. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Mana kraskasiz holat akalar. Keyin mana 10 sm chiqqanimiz bor. Hali oldi uncha o'sib ketadi deydiganlarga 10 sm variantimiz bor. Bo'yi 1.30 bo'ladi. 3 polkali. Bu ham aytganimdek oldi orqasi 4 bo'ladi, yonboshi 2,5. Chiqqani 10 sm ham yo'q, 4lik bo'ladi. Xudo xohlasa qalin list. Eski listlar ishlatilmagan. Kraska variantimiz bu ham. Bunimiz narxi 1 550 000 so'm komplekt qilib beramiz tuba cho'yanlari bilan. Yetkazib berish xizmatimiz bor hamma yerga. Murojaat qilaverasizlar. Bunimiz 1.10 kapala variantimiz боковойli. Oldi orqasi 4 bo'ladi akalar. Buni боковойi ikki mana chiqqan боковой bilan mana боковой 2,5lik bo'ladi. O'txonasi 4lik bo'ladi. Mana akalar. O'txonalar 4lik bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Yetkazib berish xizmatimiz bor. Xudo xohlasa yetkazib chiroyli qilib beramiz. Yonboshlarni ham референка. Katta uylarga qo'ysa bo'laveradi bemalol. Bunisi tashini o'shali varianti. Bunimiz 1 800 000 so'm qilib beramiz komplekt. O'choq variantimiz. Bu ham aytgandek oldi orqa 4 bo'ladi, боковойлari 2,5 bo'ladi. Chiqqan o'chog'i ham yo'q, 4lik bo'ladi. Bunimiz narxi 2 million qilib beramiz tuba cho'yanlari bilan. Buni avanli variantimiz. Buni ham yo'q 3lik bo'ladi, o'txonasi 4 bo'ladi xolos. O'txona degani mana shu yerimiz 4lik bo'ladi akalar. Mana shu. Qolgan yerlari polni 3lik bo'ladi. Yangi fason, kimga qiziq bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Bunisi kraskalangan varianti, bunisi kraskalanmagan varianti. Aka nimalarga kraska qilib berinaveradi. Kraskalarga javob xudo xohlasa. Bo'yi 1.25 bo'ladi aka bularni. Yangi chiqqan fasonimiz. Buni o'choqligi akalar. Bu ham aytganimda aka, bu oldi orqasi 3lik bo'ladi. Mana yeri ham 3 bo'ladi. Mana yer, bu ikkovi боковой 4lik bo'ladi. O'tayotgan основной yerlari. Bu ham aytganimizdek chiroyli variantda. Ichlari mana. Kattagina. Bunimiz narxi 1,5 million komplekt qilib beramiz. Yo'lda ham qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar. O'tib beradigan joyi bor. Mana shu kapalagimiz. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Keyin anaqa 1.15lik variantimiz ham bor, chiroyli fason bu ham. Рифмовка, широкий variantimiz. Akalar. Buni oldi orqasi 4, yonboshlari 4, боковой lar, qolgan yeri 2,5 ichlari. Bunimiz narxi 1 550 000 qilib beramiz. Turba cho'yan краска lar ichida. O't beradigan yeri bor. Bu mana shu ходовой pechkamiz. Eng yaxshi ketayotgan pechkalarimiz 1.15lik pechkalar. Oldi orqasi to'ri bo'ladi. Oldi orqa to'ri bo'ladi, yonboshi 2,5 bo'ladi, qolgan hamma yeri to'rlik bo'ladi. Ishimizga javob garantiyasini beramiz. Qurib berish xizmatlari ham bor. Usta topolmay qiynayotganlarga nima bo'lib qolsa, ustamiz bor, xudo xohlasa chiroyli qilib, ko'ngildaqa qilib qurib, yoqib berib chiqib ketadi. Bularimiz narxi 1 450 000 qilib beryapmiz, komplekt turba cho'yanlari bilan. O'tib beradigan joyi bor, o'qituvchilar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar, yetkazib beramiz. Bu 1.30lik oddiyimiz. Buni oldi orqasi to'rt bo'ladi, yonboshi 2,5 bo'ladi. Bu xonasi to'rtlik bo'ladi. Katta-katta xonalarga qo'yilaveradi, bemalol isitiladi, 3 polkali. Xudo xohlasa 15-20 yil xizmatinglarni qiladi. Ishimizga garantiya. Xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib ham beramiz. Kimga kerak bo'lsa, kraska desanglar qora, aytgan ranginglarga sepib chiroyli qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar. Nomer qoldirib qo'yamiz, nomerlarga telefon qilib, yo bo'lmasa Telegramdan uzoqda chet elda yurgan akalarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilib, yo bo'lmasa Telegramda menga bunaqa pechka kerak desanglar aka, rasmini tashlab qo'ldan kelgancha tushuntirib yetkazib beramiz. Mana 1.5ligimizni 10 santimetrlik chiqqan posoni akalar. Mana shu mana боковой 10 santimetr chiqqan. Oldi orqasi 4 bo'ladi. Buni ham mana shu aytganimdek, keyin mana yonboshi 2,5 bo'ladi. Qolgan yerlari ham 2,5 bo'ladi buni polniy. Hali tumshug'i sal kichikroq bo'lsin deganlarga tumshug'i kichikroq variantimiz. Mana shu yerga qozon-pozonlarni qo'ysa ham bo'laveradi bemalol. Chaklari ham joyida kelgan, hammasini chakladi xudo xohlasa. 1.5ligimiz 10 santimetrligi. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Ommon pechkalarimiz ham bor. 80talik, 120talik kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. 80taligimiz komplekt 1 400 000, 120taligimiz 1 600 000 so'm. Murojaat qilaverasizlar aka. Nomerlar qoldirib qo'yamiz akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Yetkazib beramiz inshaalloh. Akalar like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'ysanglar, qo'ygan videolarimiz birinchi bo'lib ko'rib turasizlar akalar. Qo'ldan kelgancha xalqqa xizmat yengilroq qilib, arzonroq qilib chiqaryapmiz. Ko'p yerda qimmat sotyapti. Solishtirib bir ko'raverasizlar ishimizni ham akalar. Narx-navolarni ham bir solishtiraverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilib bemalol aytilaveradi, mana ekan deb. Qo'ldan kelgancha xizmat qilib beramiz. Hammaga rahmat akalar, like bilan obuna bosib bo'lib qo'yinglar. Oldindan rahmat.